Assalomu alaykum, azizlar. Xudo xohlasa, ina og'alarimiz yangi kanal ochibdi. Inshaalloh поддержка ni bomba qilib bosib beringlar, 9 etaji kuchini bitta ko'rib qo'ysin. Xudo xohlasa, tovarlarimizni обзор qilib boshladik. Velvetlarimiz kelgan, qalin tovar bo'ladi. Xudo xohlasa, bu yog'iga issiqqina maza qilib двойка lar kiyib yuradigan tovarimizdan jimfillarga, двойка ga, водолазка larga, спортивка larga hammasiga ketaveradigan tovarimiz yana 180 lik bo'ladi. Velvetlarimiz 12,5 ming so'mdan qilib beryapmiz. 10 ming so'm ana. Yana 12,5 ming so'mdan dim ajoyib har xil velvetlarimiz bor. Kelib tanlab olib ketaverasizlar, расцветка lari bor. Bizga yangiliklarimiz. Buni ko'ring, натуралка lar, qoshlilar nima deyapti? Вообще dahshatlari keldi. Endi ichlari to'lib kelyapti qoshlarga. Xudo xohlasa, oldingilardek bo'sh emas. Ichlarini ham to'ldirib qo'ydik. Endi xameleonga bosilyapti ular. Original variantidan bo'ladi. Har xil цвет idan tanlab olaverasizlar. Yana endi 80 ming so'mdan dim ajoyib bulutli do'nib turadigan variantidan bo'ladi, azizlar. Yana bambuklarimiz yana 2 metrlik 30 ming so'mdan sotib, скидка ga tushirib qo'ydik. 25 ming so'mdan tanlab olaverasizlar, azizlar. Endi 2 metr 2 qatli bo'ladi bambukda originali. Ina egizagi bor buni, bu цвет da ina dim ajoyiblaridan tanlab olamiz 25 ming so'mdan. Milana o'ziga o'xshab Milanada, xudo xohlasa, вечерний ko'ylaklarga dim ajoyib, to'y kechalariga 30 ming so'mdan. Yana 170 lik Milanalarimiz, xudo xohlasa, tanlab olamiz. Yana тигровка variantlari ham bor. 30 ming so'mdan dim xushro'ylari. Yana kelaverasizlar, xudo xohlasa, u 80 ming so'm hojani. Endi zarli jazlaylarimiz bu tarafimizda xushro'ylari bor. Yangi bular, hali bloklari ochilgani yo'q. Yana buni ko'ring. Zarli xili bu dim ajoyib yaltirab turadigan. Yana kelib tanlab olib ketaverasizlar. Metri 15 ming so'mdan. Rulon bahosi 14 ming so'm qilib beryapmiz. Xonim degan tovarimiz zarli variantidan bo'ladi. 15 ming so'mga tushirib qo'ydik, azizlar, bilasizlar, 20 dan sotayotgandik bo'ladi. 15 dan tanlab olaveramiz. Endi tilqilarimiz bor bu yerda. Eni 130 lik tilqilardi. Вышивка variantlari ham yetib keldi mana. Вышивка li xilidan, xudo xohlasa, yana toshli variantlari 12,5 ming so'mga tashaganmiz, bilasizlar. 12,5 ming so'mdan ranglarini, цвет ini, qoshligini, вышивка ligini tanlab olaverasizlar. Xohlagan расцветка laringiz shu yerda 12,5 ming so'mdan. Ina elektr variantlari tanlab olib ketaverasizlar 12,5 ming so'mdan. Kupralar kelgan. Kupralarni bilasizlar, 17,5 mingdan sotganmiz bo'ladi. Hozir narxlarni yana sindirdik. 12,5 ming so'mdan kupralarimiz. Rulon bahosi 12 ming so'm. Azizlar, bemalol to'yni boshlaveringlar qo'rqmasdan. Tovarlari bizda arzongina, xudo xohlasa, sizlar uchun 12,5 ming so'mdan. Ina. Dim ajoyib variantlaridan. Ina saylab olib ketaverasiz, xudo xohlasa, 12,5 ming so'm. To'y boblarida bu aka. To'ybob, xudo xohlasa, 10 metrdan archig'i quda tarafga jo'natgani ham zo'r, 10 metrdan, xudo xohlasa, kelaverasizlar. Yana endi bambuklarimizni narxlarini yana tushirdik, azizlar. Yana 180 lik yumshoqqina momiq bambuklarimiz bo'ladi. 15 dan sotayotgandik, 12,5 ming so'mga tashladik. Yana 12,5 ming so'mdan. Har 2 metr 25 dan edi, 12,5 ga tushirib qo'ydik. Ena. Расцветка larni ko'ring. Xudo xohlasa, shoylarimiz ham dim ajoyib xilidan bo'ladi. Tanlab olib ketaverasizlar. Endi bu tarafimizda nafis печать gulli bo'ladi, королевский. Xohlasangiz, yana bularni pantera deydi. Gerayin bomboqlarimiz bo'ladi bularimiz. Yana panteralarni har xillari bor. Расцветка larni tanlab olib ketaverasiz. Yana 17,5 ming so'mdan panteralar, har xil gulli, har xil расцветка lari bor. Yana bu gullarni ham bitta ko'rib qo'yasiz. Bular nafis королевский ga bosilgan chiqqan bo'ladi. ekan, a? Bo'rtib chiqqan gullari печать i o'zidan, xudo xohlasa, 17,5 ming so'mdan shu yerda tanlab olasiz. Шерсть markiza ангорка larimiz, xudo xolasa azizlar, inadim ajoyib расцветка laridan bor. 25 ming so'mdan, eni 180 sonlik bo'ladi markizalar. Saylab olib ketaverasizlar. Ina. Markizalarni ko'ring. 17,5 ming, eni 170 bo'ladi 25 ming so'mdan. 25 hojana ina. Dim xushro'y. Dim ajoyib ko'ring. Har xil расцветка sidan bor. Bugun скидка ga tashladik шерсть larimizni. 25 dan sotayotgandik, ina шотландка variantidan bo'ladi. 20 ming so'mga tashladik azizlar. 25 dan edi, 20 ming so'mga tushirib qo'ydik. Ina. Dim ajoyib variantidan xudo xolasa. Ekan jo'rab berasanmi qo'shib? Noni? Shuni. Yo'q, yarim metrda o'tib bo'lmaydi, xo'jayin 12,5 ming so'm pul degan. U 12,5 ming so'm 2 metr, 2 metrdan foyda etmaymiz, lekin 12,5 ming so'm. Ojon ehtiyot qiling. Azizlar, bularimiz ikki xil varianti keldi. Ina двухтонный varianti, однотонный натуралка larimizni ikki xil цвет da do'nadi bular. Pasti бордовый, tepasi qora цвет da do'nadigan variantlari 55 ming so'mdan azizlar. Ina обычный larimiz bor. Обычный larni hozir ko'rsatamiz. Ina bularni ko'ring. Bularni ham qora, ham yashil do'nadigan variantidan. Ina обычный larimiz oddiy, bitta bir xil do'nadi, bir xil цвет da bularimiz. Bularni 50 ming so'mga tushirganmiz narxlarini. Azizlar, bu yerda ikki xil vaj bor. Faqat aralashib ketdi joyimiz kichkinaligi uchun. Kelib narxlarni so'rasanglar o'zimiz kelishtirib aytaveramiz. Faqat urushib qolmaylik, 50 ming aytuvding, 55 likni ko'rsatib 50 ming aytding demanglar. Ina o'zimiz ko'rsatamiz chiroyli qilib. Bular 50 ming so'mdan. Yolg'on gap yo'q. Ina двухтонный lari bor, ikki xil variantlari, ikki xil do'nadigan xili. Bular 55 ming so'mdan azizlar. Tanlab olib ketaverasizlar. Endi qorasini ham 50 ming so'mga tashlab qo'ydik. Ina. Yo'q emas, u 55 ming so'mlik двухтонный varianti. Ina bir xil do'nadigani bor. Boshqa цвет da do'nmaydi aka. Bular qora, qorami qora, sariqmi sariq, gold цвет, gold цвет do'nadi. U 50 ming so'm qo'lingizdagani. Ina ajratib beraveramiz shunday aytib akalar. Kelib so'rasanglar bo'ldi. Ina. Kelib tanlab olib ketasiz shu yerda 50 ming so'mlik va 55 ming so'mlik натуралка larimiz bor sizlar uchun. Endi Lastagra degan tovarimiz endi xamelionga bosilgan натуралка eni 170 тигровка variantidan bo'ladi. Ina har xil расцветка sidan tanlab olaverasizlar. Xohlagan цвет ingizdan bor. Bularni 45 ming so'mga tashladik скидка bahosida. Ina xameleon bu ham. Do'nib turadigan фирменный bo'ladi har bitta vajimiz akalar. Ina u простой degan narsa yo'q. Original varianti do'nib turadigan bulutli xilidan xameleoni ikki xil do'nadi yana. Sariq va qoraga do'nadigan variantidan xudo xolasa kelaverasizlar. Расцветка larni tanlab-tanlab olib ketaverasiz 45 ming. Lastagra. Yana dim ajoyiblaridan kelgan xudo xolasa. Bugun tushirdik bo'ladi azizlar. 45 ming so'mdan. Ina tanlab olaverasizlar. Расцветка lari bor. Endi gulli натуралка larimizni ina yana скидка qildik xudo xolasa. 50 ming so'mdan edi 45 ga tushiruvdik, yana 40 ming so'mga tushirib qo'ydik ina. Скидка ni ham скидка qilib beramiz xudo xolasa. Kelib tanlab olib ketaverasizlar. Gulli натуралка larimiz eni 170 do'nib turadigan birinchi sorti bo'ladi azizlar. Ina расцветка lari saylab olib ketaverasizlar. 40 ming so'mga tushirib qo'ydik. Yana 40 ming so'm. Bu yog'iga xudo xolasa ina 40 ming so'mdan olib ketaverasizlar. Tanlab olaverasizlar. Endi tomirlarimiz keldi mana. 35 ming so'mga tushirib qo'ydik onajonim. Ina bomba narxda, narxni o'zi shok bo'lib yotibdi ina. Dim ajoyib azizlar kelaverasizlar. Ham тигровка, ham tomir ina. 35 ming so'mga tashladik akalar. Eni 170 lik ham tigri bor ichida, ham tomirli keldi xudo xolasa bu safarlar. Вообще dahshat. Narxini eshiting, narxi вообще zo'r-ku. 65 dan sotganmiz o'zi aslida bularni. Endi 35 ming so'mdan ina. Boshqa joylarda hali ham 50 ming so'mdan. Kelib tanlab olib ketaverasizlar, 9 etaj doim sizlarni o'ylaydi ina. Dim ajoyib, xudo xolasa azizlar, kelib tanlab olib ketaverasizlar. Ina. Qaysi tomirmi? Tomirlar hammasi 35 ga tushdi aka. Qaysi u 45 ming so'm lastagralar. Ina. Скидка qilishdan charchamaymiz. Xudo xolasa bemalol kelib saylab olib ketaverasizlar. Yana xohlagan tovaringizdan bor. Arzon va sifatli. Yana dim ajoyib tomirlarimizni 35 ming so'mdan bemalol kelib tanlab olib ketaverasizlar. Endi натуралка tilqilarimiz yetib kelgan. Ikki xil varianti bor endi, xudo xolasa. Yana mayda qoshli yana qoshlari sal kamroq bo'lganligi uchun bular 75 ming so'mdan. Endi qoshlari ko'prog'ini olib kelib qo'ydik yana. Boyagi ko'rsatganimiz xameleon xili gullarini ichini ham tosh bilan to'ldirdik. Endi yiriroq tosh qildik 80 ming so'mdan. Xameleonga bosiladi. Birinchi sort endi 170 lik variantidan bo'ladi. Миллионерка larimiz 75 ming so'mdan. Ena. Bular миллионерка, baxtli ayol deganidan, xudo xolasa kelaverasizlar, bular 75 ming so'm. Enadan xushro'y. Mana фисташка цвет ini ko'ring. Вообще yonib turibdi. Kiymasang o'laman deganidan shu bo'ladi, xudo xolasa. Ena. Nima ajoyib. Tanlab olib ketaverasizlar. Qudalarga 10 metrdan вообще dahshat ketadi-yu. Obro'li bo'ladi. Kelinni boshiga 2 metrdan tas-tas irg'itib qo'yaverasiz bor. Kelib tanlab olib ketaverasizlar. Ena, расцветка lari bor, dim xushro'y. Yana elektr цвет idan. Mana. Buni 2 metrdan kelin boshiga bersangiz, kelin 10 marta salom beradi sizga. 2 marta, 3 marta emas. Ena kelaverasiz, xudo xolasa. Bular 80 ming so'm aytib o'tdik, bular 75 ming so'mdan tanlab olib ketaverasizlar. Endi boyxonimizga yetib keldik. Qani boyxonim, qochib turing. Mana shuni ko'rsatib qo'y. Ena boyxonimlarimiz qoshli variantidan bo'ladi. Qoshlari to'la, ko'rib turibsizlar. Orqasi qora, original varianti, печать li variantidan bo'ladi. 25 ming so'mdan tanlab olgan boyxonimiz shu yerda. Ena 25 ming so'm. Ena dim xushro'y, azizlar. 10 metrdan bular qudaga qo'ygani вообще zo'r. Yana original variantidan bo'ladi. Milliyligimizga ko'z tegmasin, shoyi variantlarni mana bosib tashladik. Rulon olaman deydiganlarimiz kelaverasizlar 24 ming so'mdan. Yana qoshlarning ko'pligini qarang buni. Qoshlari Swarovski, osilsangiz ham tushmaydi. Yana tanlab olib ketaverasiz, xudo xolasa har xil variantlaridan bor. Dim ajoyib. 25 ming so'mdan shu yerda tanlab olgan boyxonimlaringlar, azizlar, kelaverasizlar. Dim zo'rlari. Azizlar, xudo xolasa orqa tarafimizda ko'rpalik, cho'ponli, jaketli tovarlarimiz joylashgan bo'ladi. Kelaverasizlar. N2 metr, ichi paxta, sintefon emas, ina. Bizni doimiy odatimiz bor, ichidagi narsasini ko'rsatamiz yana. Paxta bu, sintefon emas, terlatmaydi, qichishtirmaydi. 220 olsangiz 2 kishilik двухспальный ga 2 kishilik bo'laveradi, xudo xolasa ko'rpalarimiz. Endi sovqatib qolmaysiz. Ina har xil variantidan bor. Metr 30 ming so'mga tashladi gapga. Ina. Eni ham ajoyib 2 metr. Xudo xolasa kelaverasizlar. 1 metrdan jaket, 1,5 metrdan cho'ponlarimiz chiqib turibdi, azizlar. Kelib saylab olib ketaverasizlar 30 ming so'mdan. 35 edi o'zi, 30 ming so'mga tashlayapmiz aka. Zo'r-ku, 30 ming so'mdan. Ena. Hozir ko'rpani bermaydi lekin 30 ming so'm. Ena. Духтурный varianti, xameleonimiz ikki xil do'nadigan varianti aytib o'tdik. 55 ming so'mdan saylab olib ketaverasizlar. 55 ming so'mdan ena. Духтурный xillaridan ikki xil do'nadi bular. Ластогра larimizni aytib o'tdik. Yana 45 ming so'mdan orqa tarafimizda ham bor, kelaverasizlar, tanlab olasizlar. Bular kashmirlarimiz. U 50 ming so'm aka. Kashmir N2 metr, ikki xatli bo'ladi. Ikkala tarafi ham ishlanaveradigan tarafi ina. Nima ajoyib. Kelaverasizlar, расцветка si elektr цвет i, qizili, sarig'idan bor, kelib tanlab olib ketaverasiz расцветка larni 40 ming so'mdan bularimiz. Endi 30 ming so'mdan sotgan jimfirli tovarlarimizga yetib keldik. Bular qalin variantidan bo'ladi. Angorka xil, azizlar, eni 180lik. Bularni bemalol двойка ga, jimfirga, водолазка larga вообще zo'r ketaveradigan narsa. Yumshoqqina, issiqqina bo'ladi. Sovuqdan qo'rqmaysiz buni kiyib olganingizdan keyin. Bemalol kelaverasizlar, endi 30 emas, 25 mingdan berib yuboramiz. Ena. 25 ming so'mdan ikki qatlilari ham bo'ladi. Mana. Xudo xohlasa bular вообще zo'r, issiqqina. Bu o'g'il bola, qiz bola tanlamaydi, ketaveradi. 25 ming so'mdan metrlari. Mana gullilarimiz orqa tarafda, bemalol tanlab olib ketaverasiz расцветка larni. 40 ming so'mga tashlagan xameleonlarimiz ina. Nima ajoyib do'nib turadigan eni 170 lik original birinchi sort высший si bo'ladi, azizlar. Ena. Натуралка ni zo'ri shu yerda. Kelib tanlab olib ketaverasiz. Ina. Dahshati 40 ming so'mdan, Xudo xohlasa. Qaysilar? Ular 15 ming so'm bambuklar. Ana натуралка ni ko'ring, 40 ming so'mdan. Gullilarni 40 ga tashlab qo'ydik, opajon. Endi bambuk ina ranglari. Nechta rang kerak, ko'ring. Kamali rang bo'lib yotibdi. Ina. Bularimiz endi 2 metr bir qatli bo'ladi bambuklarimiz. 20 mingdan sotganmiz, 15 ming so'mga tashlab qo'ydik, azizlar. 15 ming so'mdan ina. Фисташка цвет lari ham bor, ana. Ko'ring, kiymakka ham, подарка ga ham 2 metrdan berib yuborgani ham bo'laveradi. Buni bo'ldi, hozir beramiz, aka. Ena ushagan odam olaveradigan vaj bo'ladi. Kelaverasizlar, elektr свет lari ham bor. Saylab olib ketaverasiz. Mana shu yerdagi hamma расцветка sidan tanlab olaverasiz. 15 ming so'mdan eni 2 metrli bambuklarimiz. Hozir qizlar o'lchab beradi. Qani, men mana shu yoqqa o'tib olayda. Qani, мрамор larimizni bitta ko'rsatib beraylik. O'lchab turgani 15 ming so'm. Ina, ana. Мрамор degani bu aka 12,5 ming so'mdan мрамор larimiz. 12,5 ming so'm, 2 metr 25 ming so'mdan eni 180lik мрамор печать gulli bo'ladi. Печать lari o'zidan chiqqan bo'ladi. Hech ham ko'chib ketib qolmaydi gullari. Ina. Gullarini ko'ring. Yaproq variantlari ham bor. Yonib turibdi. Xudo xohlasa hozir qizlar o'lchab beradi aka. Ena dim xushro'ylaridan. Kelib saylab olib ketaverasizlar. Ena 2 metri 25 ming so'mdan. Eni 180lik мрамор. Endi shoyilarimizni ham ko'rsatib qo'yamiz. Jazloyin gerayin shoyilarimiz 12,5 ming so'mdan, azizlar. Ina. Gerayinni zo'ri bo'ladi, Xudo xohlasa. Ina. Расцветка lari bor. Bemalol kelib tanlab olib ketaverasizlar. Eni 160 lik shoyilarimiz bo'ladi. 12,5 ming so'm. Rulon olaman deydiganlar shu yerdagi vajlarimiz 12 ming so'mdan tekis qilib beramiz. Azizlar, kelaverasizlar. Yangi tovarlarimiz hali oldinda. Sizlar uchun yangilik qilishdan to'xtamaymiz inshaalloh.